demak dun hava güneşli so'zini yozadigan bo'lsak edi so'zini qo'shishimiz uchun güneşli di bo'ladi guneshli di dun havo yom'irlu du shaklida bo'ladi ya'ni bularnin hammasi quyoshli edi bulutli edi e, yom'irli ya'ni yomg'irli edi shaklida bo'lyapti lekin so'zni oxiri har xilcha bo'lganligi uchun qo'shimchalarimiz ham o'zgarib boradi shunga e'tibor beringizlar demak davom etamiz dun havo qarli yana karliydi qorli edi dun havo ruzgarlidi shamolli edi ya'ni kecha havo rosa shamolli kun bo'ldi degan ma'noda tushunishimiz mumkin dun havo sovuq ana endi yana o'zgaradi chunki so'zimizning oxirida k bor eslaringizda bo'lsa fistikchi shahab ya'ni yumshoq undosh harflar haqida gaplashgan edik dun havo sovuqtu sovuq edi shakli bo'ldi dun havo sijak t yana o'zgardi chunki so'zni oxirida mana bu yerda a va u harfimizni o'zgartirib beryapti udan ga dan u ga dun havo sovuq tu dün hava sıcaktı şeklinde buradı. Bunların parçası keçe hava kanday bolsa yani şu sözlerimi ede edi manasını bildiradı. Demek ki biz keyingi e, ertege hava kanday bolu şakıda Yarın yani ertege hava boşlukta gerekli sözümüzün koyuşumuz mümkün ve olacak yani boladı manasını bildiradı. Yarın hava güneşli olacak, yarın hava bulutlu olacak, yarın hava yağmurlu olacak Yarın hava havo karli o'ljak hava rüzgarlı ruzgarlioljak yarim hava sovuq oljak yarim hava sijak olajak shaklida bo'ladi biz bu kecha bugun va ertaga qanday havo bo'lishi haqida yoki bo'lganligi haqida gaplashdik ana endi hozirgi paytda havo qanday nima yog'yapti shaklini ko'rib chiqamiz bu yerda biz tepaga yozishimiz mumkin mana bu bo'shliq so'z yozamiz ya'ni yog'ishi mumkin bo'lgan <laughs> bizni Nasıl ne? Yağmur, kar, şu iki e, faydalanışımız mümkün. Manavı sözümüz yoga yaptı. Manasını bularız. Yağıyor. Bu işimiz mümkün değil mi? Kar. Yağmur. Kar yağıyor. Yok ki yağmur yağıyor. Şekilde işletişimiz mümkün. ushbu qoliblarimizdan va so'zlarimizdan va e, ushbu o'rgangan gaplarimizdan e, foydalanishingiz mumkin amaliyot tariqasida o'zingiz ustingizda ishlab o'zlashtirib olasizlar degan umiddaman uz bugun sizlar bilan ob havo so'zlari va ularni qanday ishlatish shakllari bilan tanishib chiqdik e, buni o'z amaliyotingizda foydalanib o'zlashtirib olishlaringiz mumkin bo'ladi chok tashakkur darslarda ko'rishmak uza kuningiz xayrli ketchsin